Ya assalomu alaykum do'stlar. Qo'g'ay Texnodan 2026-yilga yangiliklari, yangilaridan ko'rib turganingizdek, seximizda стройка ga oid barcha stanoklar. Газоблок u, пеноблок, гипсоблок u, полистроблок stanoylarigacha do'stlar. Komplekt komplekt tayyorlab qo'yganmiz. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Murojaatchi ekranda telefon raqamlarimiz, qoliplari qo'yingki, обычный sidan tortib yevrosigacha. Do'stlar, yotoq 6 ta qolip, 6 talik qolipimizdan boshlab 12 ta blok chiqadigan газоблок qoliplarigacha. Qo'yingki, komplektlari ручной dan tortib авторезка larigacha do'stlar. Xohlagan akalarimizga liniyalik katta stanoylarimiz mana liniyali holatlarda bo'ladi. 20 ta qolipi, авторезка lari, мешалка, цепочка larigacha do'stlar. Men aka zavod qilaman degan do'stlarga aka zavodlarimiz. Hamma yo'q электрический. Odam ishlamaydi. O'zi soladi sementini, o'zi soladi qumini do'stlar. O'zi chiqaradi. Qo'yingki, lentayu hamma yo'g'igacha bor. Murojaatchi ekranda telefon raqamlarimiz, laykni bosib kanalimizga obuna bo'laverasizlar. Qo'g'ay Texnodan usta Jamshid akamdan респект bugun.